Uchinchi sir. Lahza quvvati. Bu voqeaga 20 yilcha bo'ldi. Ishxonada muammolar paydo bo'ldi. Uyimda ham hammasi silliq kechayotgan emas edi. Kunduzgi soat 4larda asosiy buyurtmachilarimizdan birining huzuriga namunalarni ko'rsatish uchun shahar markazidagi shoh ko'chadan shoshib o'tib borayotgan edim. To'satdan baland gudok hamda bir ayolning qichqirig'ini eshitdim. Boshimni o'girib qarasam, menga tomon katta mashina bostirib kelyapti. Go'yo hammasi sekinlashgandek, kinodagidek tuyuldi. Qo'rqqanimdan turgan joyimda qimirlamay qotib qoldim. Yuk mashinasi uchib kelardi. Mana o'sha o'lim deya o'ylaganimni bilaman. Eng so'nggi lahzada birdan kimdir meni ushlagancha orqaga itarib yubordi. O'shanda haqiqatda hayotim qil ustida turgandi. Yuk mashinasining bir uchi egnimdagi paltoga tekkanini ham aniq his qildim. 1 santimetr yaqinroq bo'lganimda hoynahoy meni bosib ketardi. Hayotimni kim asrab qolganini ko'rish uchun qayrilib qaradim. U yerda kichkinagina keksa xitoylik turardi. Toni Braun 45 yoshda edi. U ancha tajribali, mustaqil suratkash bo'lib, uning suratlari butun mamlakat bo'ylab gazeta va jurnallarda muntazam chop etilardi. Yigit janob Braun bilan uning shahar markazidagi studiyasida suhbatlashardi. Men bo'lib o'tgan voqeadan karaxt ahvolda yaqindagi o'rindiqqa o'tirdim. Davom etardi so'zida janob Braun. Keksa xitoylik yonimga kelib o'tirdi va ahvolimni so'radi. Ancha o'zimga kelganimni aytdim. Sizning o'limingizga bir baqiy qolgan edi, dedi u. Ha, buni bilaman. Rahmat sizga, dedim men. Hayotimni saqlab qoldingiz. Ko'chaga chiqqanimda unga aqlim butunlay o'zga savollar bilan band bo'lganini aytib berdim. Uning birgina gapi meni jiddiy o'yga chulg'adi. Mening mamlakatimda shunday deydilar. Yashash kerak bo'lgan yagona joy shu yerda. Yashash kerak bo'lgan yagona vaqt hozir, dedi. Biz bor yo'g'i bir necha daqiqa suhbatlashdik. Lekin ketishdan avval u menga bir varaq qog'oz tutdi. Unda 10 ta ism va telefon raqamlaridan iborat ro'yxat bormidi? Gapga qo'shildi yigit. Ha, tabassum bilan tasdiqladi janob Braun. Shunday qilib, haqiqiy baxt sirlari haqida bilib oldim. Ular sizga yordam berdimi? So'radi yigit. Ular meni o'z baxtimni yaratishga o'rgatdi. Shuningdek, ulardan biri menda o'ziga xos taassurot qoldirdi. Ehtimol ilgari hech qachon bu haqda, shu damdagi hayot kuchi to'g'risida o'ylab ko'rmagandim. Qanday qilib lahza qandaydir kuch yoki baxt sirini o'ziga sig'dirishi mumkin? Sir lahzaning o'zida emas, lahza ichida yashashdadir, tushuntirdi janob Braun. Baxtni yillar, oylar, haftalar va hatto kunlardan topib bo'lmaydi. U faqat lahzada mavjud. Nimani nazarda tutyapsiz? So'radi yigit. Axir inson bir daqiqadan ortiqroq baxtli bo'la olmaydi demoqchimisiz? Albatta yo'q. Siz faqat lahzama-lahza baxtli bo'lishingiz to'g'risida gapiryapman. Mana bu tasvirlarga qarang, dedi janob Braun. Nimalarni ko'ryapsiz? Yigit devordagi suratlarni ko'rib chiqdi. Har bir surat qandaydir sezgini tasvirlardi. Bolasini allalayotgan yosh ona, to'p o'ynayotgan paytda kulayotgan ota va o'g'il, quchoqlashayotgan ikki keksa odam, aerovokzaldagi olomon orasidagi ikki do'st, maktab hovlisida o'ynayotgan bolalar guruhi. Bu suratlarda kuchli hissiyot va sezgilar ko'p. Juda yaxshi suratlar ekan, dedi yigit. Rahmat, dedi janob Braun. Men aynan hissiyotlarni ilg'ab olishga harakat qilaman. Fotosuratlarning go'zalligi boshqa hech qachon takrorlanmas qandaydir lahza bo'lagi. Biz hissiyotlarimiz bilan his etayotgan lahzani saqlaydi. Nima uchun odamlar televizorlar, kompyuterlar, mashinalar, pullar, kiyim-kechaklar, qimmatbaho narsalarni shunchalar qadrlashlari to'g'risida hech o'ylab ko'rganmisiz? Axir bu buyumlarga qayta egalik qilish oson, lekin vaqt dunyoda yagona,
ortga qaytmas bo'lsa-da, biz uni qadriyat hisoblamaymiz. Bu bizdagi eng qimmatli qadriyat bo'lsa ham, uni behuda sovuramiz. O'tgan zamon xotiralari va kelajakdan xavotirlanish bizni bugundan judo etadi. Bugun esa shu yerda hozir egalik qilayotganimiz bor yo'g'imizdir. Sizni tushunolmayapman shekilli, dedi yigit. O'tgan umringizga boqib baxtiyor damlaringizni xotirlagan chog'da, dedi janob Braun, miyangizga qanday fikrlar keladi? Hozir o'ylab ko'ray, dedi yigit ko'zlarini bir nuqtaga tikkancha xayolga cho'mib. U 5 yoshga to'lganida tug'ilgan kuni nishonlanganini xotirladi. Unda otasi hali hayot edi. Keyin dengiz bo'yidagi oilaviy bayramlar, kollejni tugallashi va hokazo. Bularning barchasini qanday xotirlaysiz? So'radi janob Braun. Yillar, oylar, haftalar, kunlar yoki lahzalar sifatidami? Bilmadim, tan oldi yigit. Yaxshi, unday bo'lsa, ulardan biron bir o'zgacharog'ini tanlang. Aytaylik, 5 yoshga to'lgan kunim. Aynan qaysi paytda o'zingizni baxtiyor sezgansiz? Bayram boshlanishi oldidan onam meni bag'riga bosgancha, sen o'zimning eng ajoyib o'g'limsan, seni yaxshi ko'raman deya shivirlaganini eslayman. Ba'zan ko'zlarimni yumgancha onamning bu gaplarini go'yo qulog'imga shivirlayotganini hatto eshitaman ham. Juda soz, dedi janob Braun, o'z fikrini asoslab bera olishidan mamnun bo'lib. Hamma bolalar hozirgi lahzada yashaydilar. Agar o'sha lahzada deylik, maktabdagi darslar to'g'risida o'ylayotgan bo'lganingizda nima ro'y berishini tasavvur qilingchi. Onangiz aytgan so'zlarni eshitmay, baxtiyorlik tuyg'usidan bahramandlikni boy berardingiz. Onangiz ham hech shubhasiz sizning javobingizdan totgan baxtli onlardan mahrum bo'lishi mumkin edi. Nimalar deyotganingizni endi tushundim, dedi yigit. Barcha xotiralarimiz lahzalardan iborat. Biz yillar, oylar va hatto kunlarni yodda tutmaymiz. Faqat lahzalarni esga olamiz. Shu sababli faqat har bir lahzadan yaxshisini olgan taqdirdagina mazmunli umrga erishishimiz mumkin. Basharti lahza o'ziga xos mo'jizaviy hisoblansa, demak hayot ham shunday o'ziga xos va mo'jizaviy bo'lib boraveradi. Sir asror shunday lahzalarni imkon boricha ko'proq yig'ishdadir. Hech qachon xuddi shunday lahza boshqa takrorlanmaydi. Shu bois yaxshisi qo'limizdan kelgani hozirgi lahzadan imkon qadar ko'proq olishdir. Bu haqda hech qachon unutmang va garchi hozir kechirayotgan lahzadagi umringiz siz kutayotganday barcha narsalarni o'z ichiga olmasa-da, bularning hammasi shu lahzada sizda bor narsalar. Demak, bir donishmand aytganidek, nima uchun ko'ksimizga gulni qadab baxtiyor bo'lmas ekanmiz? Yigit janob Kesterman har kuni tongda tirik uyg'ongani uchun minnatdor bo'lgan, o'lim to'shagida yotgan bemor to'g'risida so'zlab bergan voqeani esladi. U hoynahoy lahzadagi umr quvvatidan boxabar bo'lgan bo'lsa kerak. Lahza ortidan lahza, kun ortidan kun o'tgan sari bemorligiga qaramasdan baxtiyor yashay bildi. Shunday bir naql bor, so'zida davom etdi janob Braun. Qadam ba qadam yashasang, umr yaxshi. Har qanday ish mayda bo'laklarga ajratilsa osonlashadi. Basharti lahzada yashasangiz, afsus nadomatga ham, beg'alovatlikka ham vaqtingiz qolmaydi. Sizda faqat bevosita bajarayotgan ishingiz bo'ladi xolos. Lekin yigit avvalgidek o'ychan edi. Lahzadan eng ko'p imkoniyatni qay tarzda olish mumkin? So'radi u. Uni anglash orqali, javob berdi janob Braun. Dante aytgandi, o'ylab ko'r, axir bu kun endi yana qayta takrorlanmaydi. Agar kimdir sizga olma berayotganini anglamasangiz, uni ololmaysiz. Bu taniqli tennischining yirik musobaqalar arafasidagi turda ancha nimjon sportchi bilan bellashayotgan chog'da finalda kim bilan uchrashish nasib etishini o'ylashi oqibatida ahmoqona xatoga yo'l qo'yishi va ochko yo'qotishiga o'xshaydi.
U yutqazgan harakatini o'ylagan sari keyingisiga diqqatini jamlay olmaydi. Shu tariqa xato ketidan xatoga yo'l qo'ya boshlaydi. Keyin o'zini behuda yo'qotilgan ochkolar uchun ayblaydi va xavotirga tushadi. Bu o'yinni boy berib qo'ysam nima bo'ladi? Hali ro'y bermagan voqeadan xavotirlanish keyingi harakat jarayoniga diqqatni jamlash uchun xalaqit bergani to'g'risida gapirishning ham ma'nisi yo'q. U yana navbatdagi ochkoni boy beradi. Nima sodir bo'lganini anglay olmay turib, o'yinda yutqazgani ma'lum bo'ladi. Xuddi ana shu hol hayotimizda ham sodir bo'ladi. Biz o'tmish haqida qayta-qayta o'ylaymiz, kelajak to'g'risida tashvishlanamiz va turgan gapki, hozirda bo'layotganlarga yetarlicha e'tibor ajratmaymiz. Bu esa bo'lib o'tganlarga achinish va hali sodir bo'lmagan voqealardan tashvishlanish hissini keltirib chiqaradi. Agar inson kechayotgan lahzada hayotdan bahra olmasa, u hayot o'yinida g'alaba qozonishga layoqatsizdir. Yigit qoshlarini kerdi. Bu gaplar shunchaki ro'yi rost tuyulardi. Shunday bo'lsa-da, bunday ma'nodagi vaqtning ahamiyati to'g'risida hech qachon tuzukroq o'ylab ko'rmagandi. Agar baxtli bo'lishni istasak, davom etdi janob Braun, shu yerda va hozir bo'lgan bor narsamizni qadrlashni o'rganishimiz zarur. Bugun qabul qilingan qarorlar ertaga ro'yobga chiqadi. Muammolar vujudga kelishi maromida ularni yechish va bartaraf etilgandan so'ng ularni unutishga o'rganishimiz darkor. Tomas Karleyl yozganidek, eng asosiy vazifamiz yiroq masofada yashiringanlarga tikilavermay, aniq ko'rinib turgani bilan ishni bitirishdir. Agar inson yiroqdagi kelajakka e'tiborini jamlasa, o'zini ma'yus sezadi va ruhiy tushkunlikka tushadi. Ko'pchilik hali ro'y bermagan va ehtimol hech qachon bo'lishi ham mumkin bo'lmagan voqealar to'g'risida tashvishlanishga vaqt sarflaydi. Fransuz faylasufi Montaigne shunday degan: "Umrimning kattagina qismi hech qachon ro'yobga oshmagan dahshatli baxtsizliklar bilan limmo-limdir." Aynan shu sababdan ham ko'pchilik behalovatlik va stresslar girdobidadir. Ularning kechayotgan lahzasida o'tmishdan afsuslanish hamda kelajakdan xavotirlanishga o'rin yo'q. Ortda qolgan va oldinda kutayotganlarga murojaat etishning o'rniga qarshimizdagiga e'tiborni jamlash zarur. Mana shuning uchun ham lahzada yashash faqat kechayotgan lahza bilan hisoblashmoqdir. Xavotir va qo'rquvni yengishning eng yaxshi usulini egallamoqni anglatadi. Iso payg'ambardan inson qanday ibodat qilishi zarurligini so'rashganda, u ibodat qilayotib quyidagi so'zlarni aytgan: "Rizq ro'zimiz bo'lgan nonni bugungi kun uchun ber, erta uchun emas, keyingi haftaga yoki keyingi yil uchun emas, faqat bugunga." Odamlar shaxsiy kulfatlarni yengib o'tishga yordamlashuvchi vositalardan biri ham ularning faqat bugungi kun tashvishi bilan yashashida mujassamdir. Agar bunday falsafa qiyinchiliklarni yengib o'tishga ko'maklashar ekan, ko'ngildagidek davrlarni o'tkazishda u naqadar yaxshiligini tasavvur eting. Shu bois donishmand inson uchun har bir kun yangi muqaddima hisoblanadi. "Men mana bularni ko'chirib olgandim", dedi u va yigitga devordagi yozuvni ko'rsatdi. Bu donishmandlik to'g'risida o'zimga eslatish. Shu kechayotgan lahzada yashayotganligimga ishonishim uchun har kuni buni takror o'qiyman. Bu so'zlar har bir kundan kelib chiqib, butun umrimdan yaxshisini sug'urib olishimga yordam beradi. Unda Hind shoiri qalamiga mansub "Tongga salom" degan nasriy she'r yozilgandi. U quyidagicha edi: "Ushbu kunga nazar sol. Axir bu umr, umrning o'z umri. Uning qisqa oqimida mavjudlikning barcha haqiqatlari va borlig'i unda yashirin. Farog'atlikning o'sishi, faoliyatning shuhrati, go'zallikning sozligi.
Axir kecha faqat tush, erta esa bor yo'g'i xayol. Lekin eng ajoyib umr bugun. Har qanday kechagini baxt tushiga aylantiradi. Va har qanday ertangi kun umid tasavvuri. Bugungi kunga yaxshilab nazar sol. Bu tongga salomdir. Kalidasa. O'zingiz sinab ko'ring, dedi janob Braun. Kun davomida fikrlaringizni avval bajargan va kelgusida bajarmoqchi bo'lgan ishlarga emas, hozirgi faoliyatingizga jamlang. Nazarimda anglagandek bo'lyapman, dedi yigit. Lekin nahotki kelajagimiz to'g'risida umuman qayg'urmasligimiz kerak. Kelgusida biz istagan kelajakni yaratishga faqat hozirgi lahzadagi hayotimiz imkon beradi. Har bir lahza taqdirimizni belgilovchi tanlov ekanini bildiradi. Fikr harakatning negizi hisoblanadi. Harakat esa odatni vujudga keltiradi. Odatlar fe'l-atvorni mujassamlashtiradi. Fe'l-atvor esa taqdirimizni shakllantiradi. Har bir lahzada tanlaydigan fikrimiz keyingi daqiqada qayerda bo'lishimizni belgilaydi. Shu bois har qanday lahzadagi ahdlarimiz va harakatlarimiz kelajagimizni yaratadi. Kishilar bilan gaplashganda, ularning ko'pchiligi shu yerda va hozirgi kunda boridan yaxshisini sug'urib olish o'rniga ko'pincha o'tmishda va kelajakda boshqa zamon va makonda yashayotganliklari juda tez oshkor bo'ladi. Men bilan aynan shu hol sodir bo'ldi. Kechayotgan voqealarga hech ham taalluqli bo'lmagan narsalar haqida o'ylashim halok bo'lishimga bir bahya qoldirdi. Modomiki hozirgi lahzada yashamasangiz, yuk mashinasi tagiga tushmasangiz ham yuzma-yuz kelishingiz mumkin bo'lgan aziyatlar va imkoniyatlarning kattagina qismini yo'qotasiz. Nahotki odamlar kelajakda hech bir reja tuzmasliklari kerak deb hisoblasangiz. Yo'q, nimalar deyapsiz? Har qanday harakatlarimizni rejalashtirish juda muhim. Lekin siz biror nima bilan mashg'ulligingizda boshqa narsalarni rejalashtirish yaramaydi. Va kelajakka rejalar tuzish chog'ida boshqa bir faoliyat bilan shug'ullanish shart emas. Nima haqida o'ylashingiz, qanday harakatni bajarishingizdan qat'iy nazar, bir lahzada bir ishga fikringizni jamlang. Biror kishi bilan so'zlashayotgan chog'ingizda butun e'tiboringizni o'sha insonga qarating. O'ylayotganingizda diqqatingizni bajarayotgan yumushingizga qaratib, men yo'l qo'ygan xatolarimni takrorlamang. Qanday xatoni? Takror so'radi yigit. Ko'chani kesib o'tayotganda mashinalar harakatini kuzating. Kechayotgan lahzadagi umr xavotir va ma'yuslik hislarini yengillashtiradi, mehnat sifatini oshiradi. O'zaro munosabatlarni yaxshilaydi hamda butun umringizni boyitadi. Lahzadagi umrning quvvati ana shunday. Kunning qolgan qismida yigit o'sha fursatda bajarayotgan ishiga diqqat-e'tibor bilan qarashga urindi. Ba'zan tarqalib, chalg'ib ketayotgan fikrlarni to'xtatib qolish qiyin kechsa-da, lekin bajarayotgan ishiga uni yana jamlashga to'la erishdi. Endi bu hayotini rostdan ham ancha yengillatishiga zarracha shubhasi qolmagandi. U stolidagi qog'ozlar uyumining hajmi borasida tashvishlanish o'rniga ular orasidan birgina xatni chiqardi va kompaniyadagi 3 yillik faoliyati mobaynida uning ilk bor bajarilmagan ishi qolmadi. Ishxonadagi hamkasblari bilan so'zlashayotgan chog'ida to'la e'tibor bilan qaragani bois ulardan biri gaplarimni diqqat bilan tinglaganing uchun senga rahmat. Menga juda yaxshi yordam berding deganida hayron qoldi. Bu so'zlar yigitning qalbida iz qoldirdi. Yigit kechqurun ovqatlanganidan keyin o'tirib, bugun yozganlarini ko'rib chiqdi. Haqiqiy baxtning 3-siri: lahzada yashash quvvati. Baxt yillar, oylar, haftalar va hattoki kunlar ichida yashiringan emas. Lekin uni har bir lahzada topish mumkin. Har bir lahzadan yaxshisini sug'urib olsakkina umrimizni mazmunli qilishga erisha olamiz.
Xotiralar o'ziga xos fursatlardan iborat. Bunday lahzalarni imkon qadar ko'proq yig'avering. Kechayotgan lahzadagi hayot afsus-nadomatni yo'qotadi, xavotirni yengib o'tadi va stressni kamaytiradi. Esingizda bo'lsin, har bir yangi kun yangi muqaddima, yangi umrdir.